Ko'xda Xorazm Qatag'on qurbonlari muzeyi. Ma'rifatparvarlarimiz haqida hikoya qiluvchi millatimiz fidoyilari ko'rsatuvining bu galgi sonida 20-asrning birinchi yarmida Germaniyada tahsil olgan xorazmlik vatandoshimiz Maryam Sultonmurodovaning ayanchli taqdiri haqida hikoya qilamiz. Xorazm o'ziga xos tarixga ega bo'lgan zamin hisoblanadi. Bu yerdan juda ko'plab allomalar, hozir fuzalolar yetishib chiqqan. Ularning ichida ayollar ham borki, o'z tarixda o'ziga xos o'rniga hamda so'ziga ega bo'lgan. Maryam Sultonmurodova haqida so'z ketar ekan, uni otasi haqida gapirib o'tishimiz lozim. Sultonmurodova Maryam Jumaniyozovna 1905-yil 13-fevralda Xiva shahrida tug'ilgan. Otasi Jumaniyo Sultonmurodov ham siyosiy shaxslardan biri edi. U dastlab Chandirqiyot qishlog'ida o'zining ikki tanoblik yerida dehqonchilik bilan mashg'ul bo'lgan. Keyinchalik Chernikov degan boyning paxta tozalash zavodiga ishga kiradi. Dastlab tarozibon bo'lib, so'ng bo'lsa paxta oluvchi bo'lib xizmat qilgan. Xorazmdagi bo'layotgan siyosiy jarayonlarga Jumaniyo Sultonmurodov ham hissa qo'shadi. U ham 1916-yildagi Xorazmdagi xalq harakatlarida qo'zg'olonlarda ishtirok qiladi. Shu sabab Xiva xoni Asfandiyorning g'azabiga uchragan Jumaniyo Sultonmurodov qidiruvga tushadi. Lekin Jumaniyo Sultonmurodovni topib olish olmagach, uning 4 ta inilarini Xiva xonining farmoni bilan qatl etiladi. Buni natijasida 1917-yildan to 1919-yilgacha Xiva xonligini tark etishga va To'rtko'lda yashashga majbur bo'ladi. Tarixdan bilamizki, 1920-yilda Xorazm Xalq Respublikasi o'rnatiladi bolsheviklar tomonidan va bolsheviklarning yordami natijasida Jumaniyo Sultonmurodov birinchi Xorazm Xalq Respublikasida Xalq Tribunalini rais etib tayinlanadi. Va uni so'nggi davomiy agar ishlarini biz kuzatadigan bo'lsak, Xorazm Xalq Respublikasida komissarlar kengashini raisi va shu bilan bir qatorda hattoki Xorazm kompartiyasining kotibi lavozimlarida ham ishlaganliklari to'g'risida bizda ma'lumotlar bor. Mulla Jumaniyo Sultonmurodov taraqqiyparvar inson sifatida 1911-yil Urganchdagi 5 yillik Nog'ay maktabiga Maryamni o'qishga beradi va oilasi To'rtko'lga ko'chib o'tgandan keyin bu yerdagi Jadid maktabida Maryamjon o'zining o'qishlarini davom qildiradi. Kichik Maryam o'zining zukkoligi, zehnliligi bilan o'quvchilar orasida ajralib turardi. Maryam Sultonmurodova 1919-yildan Toshkentdagi Ma'ruf maktab gimnaziyasida o'qiydi. Shundan so'ng oliy ma'lumot olish maqsadida 1920-1921-yillarda Orenburg Tatar pedagogika institutida o'qiydi. 1921-yil yozgi ta'tilda Xorazmga kelgan Maryam Xorazm kompartiyasi markaziy kengashida avval adabiy bo'limga, so'ng ayollar bo'limiga rahbarlikka tayinlanadi. Maryam bu vazifaga kirishadi. Biroq og'ir tarixiy sharoit va qiyinchiliklar unga ko'ngildagidek ishlash imkonini bermadi. Natijada 1922-yil iyulda Toshkentga kelib,
O'rta Osiyo Davlat Universitetining ishchi fakultetiga hujjat topshiradi. Urganchda va To'rtko'lda o'qigan jarayonlardagi bilimlari va ayniqsa o'sha yoshligidan tatar tilini o'rganganligi oqibati natijasi u Orenburgdagi o'sha tatar pedagogika institutida o'qiyotganida qiynalmaydi va 1921-yilda Xorazmga o'zining vataniga qaytib keladi ta'tilga va ta'tilga qaytib kelgan paytda o'sha paytda kadrlar masalasi juda ham qiyin masala bo'lgan, ayniqsa ayollar sohasida va o'sha Xorazm kompartiyasida u ayollar bo'limida va shu bilan bir qatorda adabiy bo'limlarni boshqarganliklari to'g'risida bizda ma'lumotlar bor. Haqiqatda ham bu jarayonda Maryam Sultonmurodova qancha tirishmasin, qancha masalan deylik faoliyat olib bormasin, u juda ham qiynaladi va o'sha paytdagi muhit, tarixiy sharoit ishlay bila olmaydi va buning oqibati natijasida yana Toshkentga qaytib ketadi va Toshkentda u O'rta Osiyo Davlat Universitetini ishchi fakultetiga o'qishga hujjatlarini topshiradi. 1922-yil oktyabrida Maryam Sultonmurodova Buxoro hukumatı tomonidan Germaniyaga o'qish uchun yuborilayotgan talabalar safiga kiritiladi. Xorazm Xalq Respublikasining Moskvadagi muxtor vakilligi xodimi Karim Safayev yordamida Maryam xorij uchun pasport olib Leningradga boradi. Leningrad portidan Xayrinisa Majidxonova, To'lagan Mo'minovlar bo'lgan guruh bilan paroxodda Germaniyaning Shtetsen shahriga yetib boradilar. Hech qachon ochiq dengizni ko'rmagan sahro qizi paroxodga tushishi bilan u yerga yetib borguncha kasal bo'ladi. Bu endi dengiz kasali deyiladi. Agar kim dengizda yurgan bo'lsa biladi yoki okeanda juda ham qiyinchiliklar bilan o'sha Shetsen shahriga yetib boradi, port shahriga va Shetsendan 174 kilometr masofada Berlingacha bo'lgan masofani bosib o'tib, Berlinga yetib kelishga muvaffaq bo'ladi. Maryam Sultonmurodova Berlinga kelgandan so'ng Berlin universitetini 6 oylik tayyorlov kursiga o'qishga kirishga muvaffaq bo'ladi. Lekin bu haqiqatda ham yoshligidan puxta pishiq. Mana oldingi biz uni tarjimai holda gapirib berdik. Hattoki Orenburgda, Toshkentda o'qiganliklari unga juda ham katta bir yordam berdi. U yotoqxonada turmasdan, balki o'sha Germaniyada Berlin shahrida xonadonga joylashdi va xonadonda joylashib, u mana shu xonadonda nemis tilini o'rgana boshladi. Chunki ham 6 oylik tayyorlov kursi, ham xonadonda deylik yashayotgani, tilli muloqot qilish oqibati natijasida o'zaro bu 6 oy ichida Maryam Sultonmurodova juda ham puxta tilni o'zgartirishga muvaffaq bo'ladi. Germaniyadagi eng mashhur Darmstadt shahri bo'lgan, o'sha Darmstadt shahridagi ayollar seminariyasiga o'qishga kiradi. Va 2 yil davomida o'sha 1926-yilgacha bu yerda o'qishni davom ettiradi va puxta bilim egallagandan so'ng hattoki amaliyot o'tash uchun Potsdamdagi ayollar maktabiga ham o'qituvchilik qilganligi borganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. 1927-yilda Xayriniso Majidxonova bilan Parij opera teatr oshxonasida Ahmad Nayim va Mustafa Cho'qay bilan 2-3 daqiqalik suhbati keyinchalik Maryam Sultonmurodovaning qatag'on bo'lishiga asosiy bahona bo'ladi. Lekin bu paytda Maryam Sultonmurodova yoki Xayriniso Majidxonovani ham xayoliga kelmagan ediki, bu uchrashuv oxir oqibat qanaqangi yomon qatag'on bilan tugatilishi. Chunki Mustafa Cho'qayev bu bilamiz, o'sha 1917-yil 27-noyabrda tashkil qilingan Turkiston muxtoriyatini rahbarlaridan biri bo'lgan, o'sha Muhammadjon Tinchboyevdan keyin Turkiston muxtoriyatini rahbari bo'lgan va o'sha fevral oyida Turkiston muxtoriyati
Kızıl Armiya tomonidan, o'sha Turkiston xalq komissarlari soveti tomonidan yo'q qilingandan keyin u chet elga qochishga muvaffaq bo'lgan va o'sha Parijda yashayotgan payt edi. Qarangki, o'sha paytda ham ko'z bo'lgan ekanki, ya'ni devorlar ham quloqi bor degandek, mana shu 2 minutlik daqiqa ham NKVDning xodimlariga yetib kelgan. Germaniyada tahsil olgan Sattor Jabborning Ertoy nomi bilan Turkiston gazetasining 1924-yil 2-sentyabr sonida e'lon qilingan maqolasida bu to'g'rida shunday yoziladi. Xivalik Maryamxon moddiy tomondan yaxshi ta'min qilinmagani uchun yo'llarda ko'p chatoqliklar ko'radir. Chindan hayot xotini bo'lmoq va Turkistonda qolgan opa singillarimizning istiqboli uchun hech kim ko'rsatmas qahramonlik qilib kelgan qimmatli qizimizga Xorazm jumhuriyatimizning shunday sovuqqonlik bilan qarashiga Turkiston yoshlari ta'assuf etolmay turolmaydurlar. 1927-yildan 28-yillargacha bo'lgan paytda o'sha Darmstadtda ishlab yurdi va shu bilan bir qatorda Maryam Sultonmurodova qarangki yana bilimini oshirish uchun bu yerdagi deylik o'sha har bir bilimlarni egallash uchun har bir minutini ham sekundini ham yo'qotmaslik uchun Berlindagi hamshiralar tayyorlov kursi ya'ni 6 oylik kursiga kiradi. U paytda juda ham mashhur professor Genrich Finkelstein degan professor bo'lgan, mana shu tayyorlov kursini rahbari bo'lgan, ajoyib hamshiralarni tayyorlaydigan deylik tayyorlov kursi bo'lgan, hattoki ana diplomini ham olishga muvaffaq bo'ladi. Shu 1928-yillarda butun Germaniyaga o'qishga yuborilgan talabalarni orqaga qaytarib olish bo'yicha juda bir sa'y harakatlar ketayotgan bo'ladi va oxir oqibat Maryam Sultonmurodovani ham o'sha SSRga qaytarish uchun sa'y harakat boshlanadi. Сохранит только здесь для вас Бог единственных лиц. И этот Бог я. Mana shu Germaniyada Maryam Sultonmurodova o'qib yurgan paytda bu osonlik bilan o'qigani yo'q. Albatta juda katta masalan deylik iqtisodiy masalalar uni oldida ko'ndalang turardi. Mana shunaqangi qiyinchiliklar bilan Maryam Sultonmurodova Germaniyada o'qiydi va 1928-yilda vatanga qaytadi. Maryam Sultonmurodova vatanga kelishi bilan so'roq va ta'qiblar boshlanib ketdi. Avvaliga hech joydan ish berishmadi. Faqat 1929-yil fevral oyida yana bir Germaniyada ta'lim olgan Badri Sayfulmulk yordamida O'zbekiston Sog'liqni saqlash komissarligiga qarashli bolalik va onalikni asrash institutiga hamshira bo'lib ishga kiradi. Maryam 1929-yilning oxirlarida Asqar Ahmadbekov bilan oila qurib, 1933-yilgacha Kattaqo'rg'onda yashaydi. Eri qamoqqa olingach, 1933-yil Toshkentga keldi va O'rta Osiyo Davlat universitetiga ishga kiradi. Biroq 1934-yil yana ishsiz qoldi. So'ng Guliston jurnaliga, 1936-yildan Ayollarning yorqin turmush jurnaliga adabiy xodim bo'lib ishga kiradi. Maryam o'zbek matbuotida o'zining olmon adabiyotidan qilgan tarjimalari va ayollarning o'tkir ijtimoiy muammolarga bag'ishlangan maqolalari bilan elga tanila boshlaydi. Yosh jurnalist Davron Madaminga turmushga chiqib, baxtli hayot ostonasida turgan paytida haqiqiy ayanchli kunlar yetib keldi. Bu faoliyat olib borganlik davrlari buni eng bir gullagan davrlari bo'ladi. Maryam Sultonmurodovani juda ham ko'plab u Germaniyada olgan bilimlari, nemis tilini chuqur Yevropa tillaridan birini o'zlashtirganligi sababli hattoki Goethe'ning asarlarini ham o'zbekchaga tarjima qiladi. Ko'p chet ellik deylik o'sha davrdagi eng mashhur adiblarning asarlarini va shu bilan bir qatorda ayollarning eng dolzarb ijtimoiy masalalarga qaratilgan
deylik o'sha maqolalarini ham ko'plab yozgan davrlari aynan mana shu 33 yildan to 37 yilgacha bo'lgan davrlarda juda bir ajoyib sermazmun ishladi Maryam Sultonmurodova. 1937 yil 13 sentyabr kuni Maryam Sultonmurodovaga 1922-1928 yillarda Germaniyada o'qigan Turkiston josuslik tashkiloti a'zosi deb ayb qo'yiladi. Nachor 1938 yil 9-oktyabr kuni 20 daqiqa davom etgan uchlik sudida 10 yil qamoq jazosiga hukm etiladi. Maryam Sultonmurodova 1938 yil 4-oktyabrda so'nggi bor so'roqda ham Germaniyada Ozod Turkiston degan tashkilot hech qachon bo'lmagan va bu haqida men shu yerda eshitdim. Boshqa hech narsa qo'shimcha qila olmayman. Meni hech qanday aybim yo'q dedim. Uzoq vaqt davom etgan azobli tergov davomida unga qo'yilgan birorta ayb o'z isbotini topmadi. Biroq Maryam O'zbekiston SSR jinoiy kodeksining 57-chi moddasi 1-chi qismi vatanga xiyonat, harbiy va davlat sirlarini sotish, shpionaj, 58-chi modda qurolli qo'zg'olonga harakat, 64-chi modda sovet davlatiga qarshi terakt, 67-chi modda aksil inqilobiy tashkilotga a'zolik moddalari bilan aybli deb topildi. Qamalgan paytda Maryam Sultonmurodovani onasi endi qarib qolgan Durdijon aya va shu bilan bir qatorda uni 7 yoshlik katta o'g'li Po'lat va uni qo'lida emizikli Anora 6 oylik Anora bo'lgan ana shu Anora bilan chaqalog'i bilan birgalikda uni qamoq jazosiga hukm qilinadi. Mana o'sha 1938 yilni 4-oktyabrda oxirgi sudi bo'lib o'tadi. Qarang, 6 oylik bolasi bilan 1937 yilning 15 sentyabrida qamalgan bo'lsa, to 1938 yilning 4-oktyabrigacha bo'lgan davrda endi bu onani boshidan qanaqangi qiyinchiliklar o'tmadi. Qanaqangi azob uqubatlar o'tmadi. Bu tinmasdan kaltaklanishi yoki bo'lmasam buni uxlatmasdan turg'izib qo'yilishi yoki bo'lmasam ma'naviy bir qanaqangi azoblarni berilishi, uni bolasini bermaymiz, bolayini olib qo'yamiz degan qo'rqitishlar oqibati natijasida o'sha 1938 yilning 4-oktyabrida ham mana shunday boshidan og'ir sinovlarni kechirgan Maryam Sultonmurodova qo'yilgan ayblarni birontasini ham tan olmaydi. 1938 yilning 4-oktyabrida Maryam Sultonmurodovaning oxirgi sudi bo'lib o'tadi va mana shu sudda Maryam Sultonmurodovaga so'z berilgan paytda u aytadiki, men hech qanday Ozod Turkiston degan tashkilotni men bilmaganman Germaniyada o'qiganda. Unday tashkilot bo'lmagan. Men bu tashkilotni bo'lganligini faqat mana shu vatanga kelgandan, qaytganimdan so'ng eshitdim. Uni ham bo'lsa sizlardan eshitdim men. Men hech qanday tashkilotga a'zo bo'lmaganman degan o'zini fikrlarini Maryam Sultonmurodova bayon qiladi. Avval Toshkentda, keyin Qozon va Sultan turmalarida jazoni o'taydi. Undan so'ng esa Kalima va Magadanga surgun qilinadi. Bu 1938 yilni 4-oktyabrda jo'natilgan bo'lsa, to 1947 yilning 13 sentyabrgacha dastroyda og'ir sharoitlarda, og'ir sovuq, mana shunaqangi qahraton sovuqlarda bu yerda mehnat qiladi. Farzandlari va qardoshlari sog'inchi unga o'limni yo'latmadi. Jazo muddati tugagach vatanga qaytib, Urganch tumani Yangi bozor fuqarolar yig'inida hamshira bo'lib ish boshladi. Biroq uning xursandchiligi yana uzoqqa bormadi. U 1949 yil 30 martda qayta qamoqqa olindi va bu gal ham eski jinoyatlari uchun O'zbekiston SSR jinoiy kodeksining 57-moddasi 1-qismi va 67-moddalari qo'llanib
Uzoq Krasnoyarsk o'lkasiga surgun qilindi. Yurak hastaligi, pnevmosklerozga yo'liqqan sho'rlik Maryamxon shu tariqa yana 5 yil vatani va bolalari diydoriga to'ymay, mahkumlik azobini tortadi. 1947-yilda qamoqdan qaytib chiqqandan keyin yana 2 yil muddat ozodlikda yashadi va yana qamoqqa olinishi to'g'risida xabar keladi. Ana shunda uni onasi qamoqqa olib ketish uchun kelganlarda juda ham bir qiyin ahvolga tushgan. Hattoki mashinaning izidan yugurib juda ham kuyunganliklari haqida Maryam Sultonmurodova o'zining xotiralarida yozib qoldiradi. Va surgundan kelganidan keyin ham uning hayoti tinch kechgani yo'q. U to'liq oqlangan bo'lsa-da, doim nazoratda saqlangan. 54-yilning 1-sentyabrida oilasiga yozgan xati: "Azizlarim, dedi, men dedi, mana bizni dedi surgundan ozod qilishdi dedi. Xudo xolasa dedi, shu oktyabr oylarida men uyga qaytib kelishga muvaffaq bo'laman. Lekin agar men bu yerdagi o'zimni shu uy joyimizni, mollarimizni o'zini narxiga sota bila olsak, kelamiz. Agar kela olmaydigan bo'lsam, bu yerda qishlaymiz. Men sizlarga o'zimni alangali salomimni yetkazaman deydi. Xudo xolasa sizlar bilan ko'rishamiz deydi. Mana shunaqangi bir kichkinagina bir nimjongina bir juvonni qarangki, o'sha ikki marotaba qamalishi. Bo'lmasam u bilan birgalikda Germaniyada o'qiganlarni barchasi otib tashlangan. Shulardan bitta Maryam Sultonmurodovaga vatanga qaytganlardan muvaffaq bo'ldiki, u jonini saqlab qolishga. Uni ham o'zini jonini saqlab qolgan tomoni shundan iborat bo'ldiki, uni farzandlari borligi. Uni eslaydigan, uni aziz farzandlari, qarindosh urug'larini sog'inchi uni har qanday o'limdan uni olib qoldi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Maryam Sultonmurodovaning 1956-yil 10-mayda bosh prokurorga yo'llagan xatida o'ziga qo'yilgan ayblarni asossiz deya hisoblab, ularni rad qiladi. Maryam Sultonmurodova 1957-yil 2-avgustda SSSR Oliy sudi harbiy kollegiyasi tomonidan oqlandi. Biroq u to'liq oqlanganidan keyin ham ro'shnolik ko'rmadi. Ta'qiblar to'xtatilmadi. Sevgan sohasi jurnalistika bilan shug'ullanish uyoqda tursin, uni matbuot sahifalarini o'qishiga ham to'sqinlik ko'rsatildi. Maryam Sultonmurodova bu kuzatuvlardan juda charchaganligini o'zining kechqurungi yozuvlarida qayd etadi. Kuni bilan keyingi surgundan qaytgandan keyin u qishloqda qishloq vrachlik punktida hamshira lavozimida ishlaydi. Ana shu hamshira lavozimida ishlagan paytida ham Nyunnikova Stalina ismli ayol unga hamshira sifatida yonida ishlagan va doim nazorat qilib yurgan. Bu ayolni o'zini farzandiga nisbatan ham ozor yetkazishi mumkin ekanligidan Maryamjon juda qo'rqar edi va hattoki bir safar unga hali yana boshinga og'ir kunlar tushishi mumkin, shu sababdan farzandingni biror joyga joylaylik deya mehribonchilik qilganday unga maslahatlar beradi. Shunda Maryam opa aytadilarki, mening yakka yagona tayanchim, suyanchim bu o'g'lim. Uni mendan hech kim ayro qila olmaydi va qaytanga u menga tayanch va madad bo'ladi va hech kim bundan keyin farzandimni mendan ayira olmaydi degan fikrlarni aytadi. Bunchalik zaharsana Maryam shu tiling orqali boshinga ko'p balo ofatlar keldi va yana keladi degandi. Mening borim shu, men bir so'zini gapiraman va o'sha gapirgan so'zimning ustidan chiqaman deya Maryam opa fikr bildirganlar. Hattoki mana shu keyingi qamoqxonadan qaytganlardan keyin o'zining jon dildan yaxshi ko'rgan kasbi jurnalistika sohasida faoliyat olib borishni qanchalik istasa ham unga bu sohadagi faoliyatiga ruxsat berilmagan. Hatto yana 2 yil davomida gazeta jurnallarni, vaqtli matbuotni o'qish taqiqlangan. Yolg'izim, azizam, nuri didam Anorxon, yig'lama. Men nurga, ilmga, go'zal turmushga intilib, ularni madh etdim. Xalqim g'am va quvonchiga sherik bo'ldim. Biroq barisini g'animlar men uchun sarobga aylantirishdi. Mening irodamni bukishga intilishdi.
Ha qizginam, men tashi butun, ichi tutun ana shunday shur peshona onajoningman. Meni hayotda hamma narsadan, hattoki siz jigarbandlarimdan ham ayirishdi. Bu yoqda sen, ikkinchi yoqda Po'latxon mendan ayri. Sarsonu sargardon sizlar. Ona uchun bundan ham og'ir jazo bo'lmasa kerak. Tunlar to'lg'onaman. Tushlarimda siz qora ko'zlarim menga nigoron talpinasizlar. Baxtqaro elidan, farzandidan judo bo'lgan onajoningiz esa o'zga yurtlardan noiloj tahqirlanib, xo'rlanadi. Necha bor bu shum taqdirdan voz kechish uchun o'zimni o'ldirishga chog'landim. Biroq har gal sizlarning nurli, nigoron simolaringiz meni bu yo'ldan qaytardi. Shunga ham shukr. Hali ham baxtimga sizlar omonsizlar. Bilaman, yig'layapsan. Yig'lama qizim. Xudo nasib qilsa, omon eson ko'risharmiz. Ona izoring Maryamxon. Ya'ni Maryam Sultonmurodova o'sha 1957-yilni 2-avgustida oqlanganligiga qaramasdan u to umrini oxiri 1971-yilgacha bo'lgan davrda o'sha o'zini vatani Xorazmda yashadi va ana shu Xorazmda yashagan paytida faqat uni orqasidan deylik o'sha nazorat va nazorat doimo uni ketiga odamlar qo'yilganligini doimo o'zi his qilib turdi. Qanaqa odam ekanmanki, davlat menga shuncha mablag'larni sarflab, orqamdan 3-4 ta odamni meni nazorat qilishga qo'yib qo'ydi deydi. Lekin men juda to'lib ketdim. Nima bo'lsa bo'lar degan maqsadda men kelasi yil uchun juda ko'plab gazetalarga va jurnallarga obuna bo'ldim deya yozadi o'zining xotiralarida Maryam Sultonmurodova. Maryam Sultonmurodovaning hayot faoliyatiga nazar solar ekanmiz, boshiga juda ko'plab qayg'uli kunlar kelganligini, lekin bu qayg'uli kunlarda ham doimo o'z vatanini sevganligini ko'ramiz. Urganch tumani, Chandir qiyot qishlog'i, Maryam Sultonmurodovaning tug'ilgan joyi. Germaniyada tahsil olgan vatandoshlarimiz orasida faqatgina Maryam Sultonmurodova qamoq jazosiga hukm qilindi. Bu yer Maryam Sultonmurodovaning mangu qo'nim topgan joyi. Ijodiy guruhimiz bilan Maryam Sultonmurodovani qabriga kelib ziyorat qildik. Sovet davri qatag'onlari uning boshiga ko'plab kulfatlar solgan bo'lsa ham, yosh Maryamjon o'zining qalbiga dastlab tuggan tuguni, ya'ni o'z yurtiga xizmat qilish fikridan butun umr davomida qaytmagan va irodasini sindirmagan. Maryam Sultonmurodova nafaqat irodali ayol sifatida, balki matonatli ayol sifatida, mehribon ona sifatida ham namoyon bo'ladi. Kechqurunlar yarim kechasi eshikni taqillatib kelishardi va tibbiy yordam so'rashardi. Ana shunda kichik o'g'li Omonni yoniga olarkandi, o'sha izvoshni ortidan tushib ketarkan va kerakli yordamni berarkan. Lekin xalq dushmani sifatida unga noto'g'ri qarashlar ham bo'lgan, uni farzandlarini cheklashlar ham bo'lgan, xalqni dushmani deb hattoki to'ylarga aytilmagan vaqtlar ham bo'lgan. Bu ularni qalbini, albatta oilasini ham qalbini yaralagan. Lekin odamlar uni qalbini shu darajada yaralasa ham, u doimo odamlarga yordam berishga tayyor bo'lgan. Men Maryamxon Sultonmurodovaning nevarasi Maryamxon Sultonmurodova bo'laman. Ya'ni kenja o'g'li Omonboy Sultonmurodovning 9 farzand hisoblanaman. Maryamxon Sultonmurodova, ya'ni buvim haqidagi iliq xotiralarni otamdan eshitganman. Hozirgacha ham bizning vatanimizda yashab kelayotgan insonlar ularni yaxshi xotiralar bilan xotiraga olishadi. Buvim juda ham matonatli bo'lgan, u bitta kasbni emas, bir necha kasbni egallagan, ya'ni adabiyotshunos bo'lgan, ya'ni jurnalist bo'lgan. Shu bilan birgalikda Germaniyada 6 oylik hamshiralik kursini o'qib,
özümüzni çandırkiyat kışlagiga kelgandan keyin ham shu kasbi bilan ko'pgina insonlarga birinchi yordamni ko'rsatib, o'zini mehnatkash qobiliyatini ko'rsatib bergan. Chunki çandırkiyat kışlagida hamshiralar soni kam bo'lgan. Men buvim bütün mahallaga birinchi yordam ko'rsatib, tug'ruq jarayonlarida ishtirok qilgan, keksa yoshdagi insonlarga yordam bergan hamda yosh bolalarni parvarishida o'zini hissasini qo'shib kelgan. Shunday bo'lsa ham, oqlanib chiqqandan keyin ham uning oqlanishiga qaramasdan ketiga odam qo'yishgan, ularga ham beparvo bo'lib, o'z ishida kuchli iroda bilan davom qildirgan o'zining ishini. Men ham buvimga o'xshab vrachlik kasbini egallaganman. Oilaliman, ikki tashirindan shakar farzandim bor, Bekyorgan va Kumshoy. Men ham o'z buvimga o'xshab shifokorlik kasbini vijdonan bajarib kelmoqdaman. Men o'z buvimdan faxrlanaman. Maryam Sultonmurodova qalamiga mansub ko'plab maqola va o'chirklar. Mehr ko'zda, kutilmagan baxt, qalbim nidosi, rahmat desinlar, majnuntol, karvonlar kelganda, betamiz yigit sarlavhali hikoyalar bu ayolning yuksak iqtidoridan darak beradi. Maryam Sultonmurodova ilm ma'rifat fidoyisi, bardoshli jurnalist, mehrli hamshira sifatida yurtdoshlari qalbida mangu qoldi.